Mana bugun bizani ikkinchi o'yinimiz va ikkinchi o'yinimizda yanada ko'proq odamlar kirishni boshlayapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Bugun 62 ta odam kirdi. Mana o'yinga start bosilyapti. Sizlarga o'yindan lavhalar ko'rsatishimiz mumkin. Avval like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring, har kuni 22:00 da har kuni kechga turnir o'ynasalaring bo'ladi. Menga obuna bo'lib личка mga yozsalaring, men sizlarga ссылка tashlayveraman. Ссылка orqali Telegramga o'tasizlar. Telegram kanalimizda 21:50 ta lobbixonani kodi tashlanadi. Koddan 21:50 ta kodi tashlansa, 22:00 da o'yin boshlanadi. Bitta Erangel, bitta Press. Bunaqa ko'p baz o'ynamaysizlar. Xohlovchilar bo'lsa, men личка mga yozsalaring, Instagram личка mga men sizlarga ссылка tashlayveraman. Ссылка orqali o'yinga kirasizlar. Telegram kanaliga o'tib olasizlarda, Telegram kanaliga o'tib olganlaringdan keyin har kuniga kechqurunga kirib 22:00 da kunida bo'layotgan turnirimizda o'ynasalaring bo'ladi. Bekor PUBG o'ynaganda. Shu videoni PUBG o'ynayotgan o'rtoqlaringga, tanishlaringga, PUBG o'ynayotgan tanishlaringga tashlab qo'ysalaring, ular uchun foydali bo'ladi. Like bosib videoni tashlab qo'ysalaring yoki obuna bo'lib, men kechgacha Telegram ссылка ni Instagram profiliga qo'yib qo'yaman. Telegramga o'zlaring o'tib olsalaring bo'ladi, meni личка mga yozmasdan. Qani ko'ramiz o'yinni. Ford gap yo'q. Nazirov yana bir kishi bor, yana bir kishini ham ursa gap yo'q lekin. Nazirov, yo'q, Nazirov unisini ham urdi, gap yo'q Nazirovga. Qani ko'ramiz yana kimlar qoldi? Ministr jamoasi, ministr gap yo'q, Nixetni yopib. Qani ko'ramiz. DP Umar Atomist yopib. Qani ikkinchi sherik ham bor. Ikkinchi sherigiga push qila olarmikan? Qani ikkinchi sherigini ham otib qo'ya oladimi? Yo'q, ikkinchi. Qani ministr jamoasi bilan ministr jamoasi 17 ni urdi. Qani Qo'qon akamiz tirik qolarmikan? Qo'qon akamiz suvda bo'lsa ham ursa kerak. Suvda ham gap yo'q. Imbay urib qo'ydi. Kapitan akamiz kirisalik qilib o'tiribdi. Qani birga bir vaziyat. Moneses o'ldi, niki yo'q. Va top 1ni qo'lga kiritdi. Yana kimdan kim shunaqa o'ynamoqchi bo'lsa, men личка m yozsa, men o'zim ответ qaytaraman. Qani davay omad bolalar. Sizlarni o'yinda kutib qolaman.